O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin o'zini ramzlariga, o'zini belgilariga ega bo'lgan. Masalan, o'zimizning ramzlarimizni qani kim biladi? Qo'l ko'tarib javob beramiz. O'zbekiston mustaqillik ramzlari. Xo'p, Abbos. Gerbimiz, barakalla Imronjon. Madhiyamiz, barakalla. Yana qanaqa ramzlarimiz bor? Bayroq. Barakalla bayrog'imiz. O'zimizni o'z tilimiz bor. Bu qaysi tilimiz ekan? Ona tilimiz ekan. Ona tilim, sen borsang shaksiz, bulbul kuya sherga solaman. Sen yo'qotgan shukuring shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Garchi zug'um qilganlarni yoqtirmadim. Sher yozdim u, bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Sen bo'lmasang nima bizga silliq sherlar? Bu dunyoda tili yo'qda din yo'q derlar. Bahoying-ku berib ketgan ali sherlar. Yuragimning to'ridagi so'lmas gulim, ona tilim, kechir meni, ona tilim. Bil qarasam har shayvangda ming jilolar, har novdangda, har meyvangda ming jilolar, quriylar, to'rponlar, abdulolar, sen qaytgan kuning, men tug'ilgan yil, ona tilim, eng muqaddas ona tilim. Ona tilim, jonu tilim, sening bilan biron tilim, ona tilim, jonu tilim, seni sevar yurtu elim.